Balonlar kelgan bizaga. Mana, masofa degan balonlarni hamma razmerdan kelgan. Hamma mashinaga bor. Сезон balon bo'ladi. Ha, All сезон degan balon bormi deb so'ramanglar, bizdan so'rab kel. All сезон degani hamma сезон, все сезонный balon degani. Mana, masofa firmaniki. Matiz, Damas, короче, hamma mashinaga bor. Lacetti, Cobalt hamma razmerdan bor, 14, 15. Narida ham balonlarimiz kelgan. Yaxshi sotyapmiz. Mana, bo'shab qolgan. Mana, bu yerda ham balonlarimiz kelgan. Har xil firmani balonlari bor. Joyrod, Max Cruzy, GoForum, juda ko'p balonlar bor hali. Bularni naqd bilan ham olsanglar bo'ladi, рассрочка ga ham olsanglar bo'ladi. Наличие da 16, 17, 18, 19, 20, 21 balonlari ham bor. Qolmasa yarim kunda сразу olib keltirib beramiz. Склад dan shunday chiqarib yuborishadi. Muammo emas. Aytganimdek, рассрочка ga ham beramiz. Shunaqa kelib olasizlar. Akkumulyator, diski, piski, hamma narsasi bor. Akkumulyator Jizzax ham bor, корейский ham bor. Akkumulyatorni сразу generatorni o'lchab qo'yib beramiz. Mana shu instrument hozir 3 minut oldin ham ishlatdim. Mana, ko'rasizlar, o'chmagan hali. 3 minut oldin ham ishlatdim. Generatorlarni tekshirib, tekshirishi ham, tekshirishi bor. Просто bunda akkumulyatorga tegizib qo'yilmaydi u narsa. Сиденье, чехол larni almashtirib, Lacetti, hali Lacetti mashinani hozir boshqa ish bilan olib ketilgan. Kelsa, сразу сиденье sini taqib yuboramiz. Mana, o'zim чехол larni, Alfa qimmat чехол larni butun bo'lsa ham qo'yib yuborishdi. Kelaverasizlar, shunaqa xizmatlar bor, almashtirib, to'g'rilab, рассрочка lar qilib beramiz.